Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga, hurmatli Sardoba TV kanali obunachilari va kuzatuvchilar. Sizlar bilan har doimgidek Mansurjon. Hurmatli obunachilarimiz ko'pchilik so'rashadi, lichka ham yozishadi, shu pul topar, Damazdan ko'proq ko'rsating deganiga pul topar. Yuk uchun bir Damaz okamiz Damaz sotilar ekan, shunga keldik, xudo xolisa sizlarga obzorini qilib beraman. Agar kanalimiz obunachilaridan ichida shu olaman deb yurganlar bo'lsa, marhamat, e'tibor taqdim qilaman. Hozir kanalimiz yangi bo'ladigan kuzatuvchilarimiz bo'lsa, kanalga podpisatsiya bo'linglar, like bosinglar, bangladeshlar, xullas, bitta Damazni e'tiboringizga havola qilaman. Qani, ketdik. Hurmatli obunachilarimiz, mana sizlarga aytgan Damazimiz, mana shu ishlab chiqarilgan yili 2003-yil o'rtoqlar, Damazimiz hozir chaqchuqasi bor, chunki nimaga? O'ziga yarasha mana bagajlari bor o'rtoqlar. Bu to'rtta balonlar yangi xadovlarda rasvodlari qilingan hamma yo'q. Ana. Mana o'rtoqlar, Damazimiz yuk uchun kim pul topaman degan akukalarimiz, jigarlarimiz bo'lsa, mana Damazimiz xudo xolisi yuk uchun nagruzka deb yuradi, o'zingiz tushunasizlar, shuna qilingan. Aybga buyurmaysizlar, mana har doimgidek bilasizlar, misirovka, ona ko'targan, pul to'shagan, chiqolar taqilgan, mexanik korobka, mana holatlari o'rtoqlar, mana ichki holatlari. Yuk uchun albatta o'rtoqlar. Aslida ochib ko'rsataman. Mana. Sony kolonkalar o'rnatib qo'yishgan o'rtoqlar. Ichki holatlar yuk uchun bo'ladi o'rtoqlar. Bu tomon deydigan akukalarimiz bo'lsa, mana shu xohlasa mana ko'rishlaringiz mumkin. Motor moy yemaydi, ha? Hadi o'ylayapti, 4 ta yangi balon bos, akkumulyatorni yangi bosgansiz. Stator yangi, ha? Ana bagajlari bilan ketadimi? Bagajlari bilan ketadi, ha? Gaz o'rtoqlar. Gaz, benzin. Hammasidan yuradi, ha? Hozir holatlarni ko'rsataman o'rtoqlar. Gaz balon ko'rindi deb o'ylayman, mana o'rtoqlar, tagi qismlari o'rtoqlar. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlarini qoldiraman, bagajlari bilan xudo xolasa. Nech pul so'raysiz avtomashinamizga? 40 million deyapsiz, kelishtirib berasiz. 40 million deyapsiz xudo xolasa, kelishtirib berasiz. Yuk tashki juda yaxshi o'rtoqlar, mana. Mana shu raqamlarga telefon qilasizlar o'rtoqlar, mana ko'rinib turgan raqamlarga telefon qilasizlar. O'zimiz obunachilardan kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa avtomashinamiz. Mana o'rtoqlar. Yurgani qancha mana aka? Ko'raverasizmi? Yo aylanib ketganmi? 545 ming yurgan, namadi. Mana o'rtoqlar, kimga qiziqarli bo'lsa. Xo'p. Qolgan ma'lumotlarni shu telefon raqamlarini qoldiraman, chiqib ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin mana. Pul topishga zo'r damas mana. Mana o'rtoqlar. Sizlar bilan xayrlashingiz, ko'rishingiz deb qolamiz. Rasvodlari yo'q, ha? Mana o'rtoqlar. Sog' bo'lasiz, salomat.